Uppsala Üniversitesi, Германияда Мюнхен Университеті қадымге, Түркияда Стамбул Университеті 1453 жыл ассоциацияланған деп саналады. Өзбекстанда чи, Өзбекстанда қайсы олий тәлім мұсасасын бұндай мысал қылып көрсете аламыз? Өзбекстанда қазір біз шақты гапырайбыз. Нима үшін шұпайт кеше біз Өзбекстанда айтып келдік ке, qo'l yozmalarimiz bo'limida 15 mingdan ortiq namunadagi kitoblar to'plangan. Bu kitoblarning xronologik chegaralari 12-13, 14-chi asrlarda yaratilib, yurtimizdagi ma'naviyat va madaniyat tarixiga oid bo'lgan ma'lumotlarimiz to'plangan. Bularni bizlar yaqinda inventarizatsiyadan o'tkazib bo'ldik va qaysi bir ma'noda hozir tayyorgarlik ketayotgan ishlarimizga o'ziga yarasha bir manba bo'ldi. Sababi bu yerdagi kitoblar Üniversitet tarixini 600 yillik masalasiga kelayotgan paytda ayrim sohalarimiz. Bu yerda masalan, olimlarimiz qiziqishi mumkin. Mana Samarqand hozir agar mana Ulug'bek madrasasi uning yonida bo'lgan madrasalarda o'quv ta'lim jarayonini davom ettirgan hisoblanadigan bo'lsak, o'sha qadimgi davrga manba sifatida asos bo'ladigan fanlar kesimidagi bo'lgan mana bu yerda kitoblar namunasi sifatida to'plangan. İnternette 30. yılda şu man registrol meydanında olingan tek filmi gördüm de. Bana şeyde bana tahminen şu pozisyondan kino ol yaptı. Diktir yazı yaptı. Bu Özbeklerine like, dini maktablar, mullalar okuyduken joy. Dindorla terlenedigen joy. Ama mimarlarımın opki geldiğimde 20 yıldan beri. Bana Oxford'da prorektörü geldi. Sarbona rektori keldi va hokazolar kelganda kechqurun namoyishonda shu paytda Registon maydoniga olib kelardim ko'rtoqlar. Bu Samarqandning universitetlar maydoni deb tushuntirardim. Bu yo qanday universitetlar? Mana Sherdaryo universiteti, Tillakori universiteti, Ulug'bek eng qadimgisi Ulug'bek universiteti. Faqatgina u paytda u davrlarda bizda oliy madrasalar faoliyat ko'rsatib turgan davrda madrasalarning boshqa turlari bo'lgan, maktab uch pog'ona bo'lgan taxminan. Oliy madrasalar faoliyat ko'rsatib turganda universitet degan tushuncha bo'lmagan. Oliy madrasa bu hozirgi universitet maqomida bo'lgan narsa. XIX-XII asrlarda O'rta Osiyo hududida 17'de madrasaning mavjudligi to'g'risidagi ma'lumotlar keltiriladi. Bu madrasalarda dini bilimler qatori o'sha davrga oid bo'lgan davr nuqtai nazardan dunyoviy bilimler ham o'qitilganligi manbalarda e'tirof etilgan.
bu davrning shoh asarlari sifatida baholanadigan qutadg'ubilik yoki bo'lmasam devon lug'at turk asarlari ham aynan o'sha davr mahsuli hisoblanardi. Shu jihatdan olganda bu uzviy ta'lim 12-13 asrlargacha davom etib keldi va buning nishonasi sifatida ishlab chiqarishning rivojlanishi, shaharlashishning rivojlanishi natijasida 1420 yilda Samarqandda Ulug'bek madrasasi vujudga keldi. Samarqandning har qadami moziy, har qadami tarix. Shu nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, biz Samarqand davlat universitetini nima sababdan 600 yilligini nishonlayotganligining ayrim jihatlariga to'xtalib o'tmoqchiman. Mirzo Ulug'bek madrasasi ma'lumki 1420 yilda Samarqandda ochilgan. 21 sentyabr kuni Xavofiy nomli mashhur olim madrasani ochilishida ma'ruza o'qigan. Muhammad Xavofiyning birinchi ma'ruzasi bu bevosita o'sha Klavdiy Ptolemeyning Almagesta asariga bag'ishlangan bo'lib, bu asar astronomiya fani yutuqlarini ochib berishga qaratilgan edi. Klavdiy Ptolemeyning o'sha davrda qilgan ma'ruzasidan ruhlangan olimlar keyingi davrlarda o'zlarining ishlarini bunga qarab turib davom ettirishdi. Ulug'bek madrasasida madrasasi qoshida bevosita rasadxona ham mavjud bo'lgan. Bu rasadxonada olib borilgan astronomik tadqiqotlar natijasida oy va quyoshning tutilishi, bevosita yil fasllarining o'zgarishi, kunning uzayishi yoki bo'lmasam osmon jismlarini kuzatish bilan bog'liq bo'lgan juda ko'plab o'sha davr nuqtai nazaridan fan yangiliklari vujudga keldi. Bu tadqiqotlar natijasida 1437 yilda Mirzo Ulug'bek o'zining Zij jadidi ko'ragoni asarini yaratdi. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, mana shu madrasani ochilgan kunidan boshlab Mirzo Ulug'bekning sa'yi harakati bilan juda ko'p olimlar Samarqandga yig'ila boshlaydi. Ma'lumotlarga qaraganda 200 dan ortiq olim va ulamolar, mudarrislar Samarqandga jamlangan. Ikkinchi bir masala shundaki, mana shu olimlarni yig'ish bilan barobar mana shu olimlarning ilmidan foydalanadi. Ular bilgan sohalarni inobatga olib maxsus fanlarni o'quv dasturiga kiritgan. Hatto sharq va g'arb olimlarining asarlarini to'plash birinchi maqsadda qo'yilgan. Chunki madrasada mudarrislar faoliyat olib borishi uchun, talabalar ilm olishlari uchun ularga sharoit va kerakli darslik va qo'llanmalar zarur edi. Mana shu jihatini inobatga olgan Mirzo Ulug'bek asosan kelgan olimlarni jalb etish bilan birga ulardan foydalanib eng kerakli darslik va qo'llanmalarni yaratib talabalarga berishga ham erishgan. Ayni paytda bular maxsus fanlarga bag'ishlangan darsliklar ham tilga olingan. Hatto Yevropa olimlarini asarlari ham o'sha madrasada o'rganilgan ekan. Eng muhimi o'sha Mirzo Ulug'bekning madrasasida o'rganilgan ilmlarning 70% hozirgi kunda Samarqand davlat universitetining o'quv programmasiga kiritilgan. Mana shu kitoblarni agar qancha bizlar ko'proq talqin etsak, ko'rsak, bilsak, aytib bersak, bularning tarjimasini qilsak, men manbashunosda kafedrasida ishlaganim sabab shuni aytmoqchimanki, bu yerdagi aksariyat qismi o'sha fors, tojik va arab imlosida yozilgan isko'zbek yozuvida ham bor bedi. Qolgan asrlardagi davrlarda ko'pchiligi isko'zbek yozdi. Agar shularni tarjimasini chiqarib berib o'sha yerdagi darsliklar bilan hozirgi zamon darsliklarining ikkalasini taqqoslaganda men aniq aytaman, isbot darajasi bor narsa u ham bo'lsa agar universitet ta'lim jarayonidagi bo'lgan o'ziga xos permanent davomni biz isbotlab berishimiz mumkin. Mana shu narsaning o'zi bizga to'liq huquq va imkon beradi. Chunki 70 dan ortiq ilmning aytaylik 50 dan ziyodi hozir programmada o'tilayotgan bo'lsa, darsliklarimizga kiritilgan bo'lsa, demak, bu eng katta vorisiylikka uzviy bog'liq bo'ladigan bitta jihati. Yevropadagi qadimgi deb hisoblangan universitetlar ham tekis rivojlanmagan. Bu aytdim, bular aksariyati kichkina jamoalar sifatida tashkil bo'lgan ustaxonalar, muayyan bir hunar egalari sifatida tahsil topilgan yoki diniy arboblar tayyorlaydigan maktablar sifatida. Ko'tarilish bo'lgan, tushish bo'lgan, inkvizitsiya davrida yopilgan bo'lgan, podsholar, qirollar o'zgargan davrida munosabat o'zgargan davrlari ham bo'lgan. Bizda ham bo'lgan albatta. Mirzo Ulug'bek davrida, Temuriylar davrida bir rivojlanish bo'lgan. Undan keyingi davrlarda to'lqinlarni boshqa o'zgarishlar bo'lgan. Lekin har holda O'zbekistonning hozirgi hududida
faoliyat ko'rsatgan aksariyat madrasalar o'z faoliyatini nisbatan uzluksiz davom ettirgan. Yaxshi yoki yomon, ko'tarilish tushish har xil bo'lgan, ilm rivojlangan. Endi mana ba'zan shunaqa savol beradilar. Domla, sizga bu nima keragi bor? Men aytaman, balam, aynalasanda men dunyoga ko'rsatishim kerak. Men o'zbek xalqining vakili, ilmi bor, ta'lim bor mamlakatdan chiqqanman. Menda qadimda ham ta'lim bo'lgan, ilm bo'lgan. Mana matematikani olamizmi? Hozir mana axborot texnologiyalari deymiz. Kompyuterlashtirish, astronomiya deymizmi, tibbiyot deymizmi? Muayyan darajada fizika deymizmi? Bularni o'sha davrdagi ilmiga yo asos solgan, yoki uni jiddiy rivojlantirgan ilm egalari O'zbekistondan yetib chiqqan. Faranglarni universitetlarini esladingiz, inglizlarni, nemislarni, turklarni universitetlarini esladingiz. Keling endi Samarqand davlat universiteti, Mirzo Ulug'bek universitetining g'orisi sifatida e'tirof etilayotgan ekan. Mana shu 100 yillar davomida shakllangan qaysi an'analarni Samarqand davlat universiteti bugun davom ettiryapti? Bir kichkina chekinish qilaman, siz ruxsatingiz bilan mana hozir men Ulug'bek madrasasiga qarab turibman. Sentyabr oyida Turkiyanın en yetakçı üniversitesi bu İstanbul Üniversitesi. Mahmud Ok degen janoblari o'sha üniversitesi rektori taşrif buyurdular Samarqandga. Kechqurun mana shu paytlarda madrasaning ichiga kirdik. Keyin so'radim, birinchi ma'ruzachi, birinchi mudarris kim bo'lgan sizlarda? O'sha aytdilarki, Ali Qushchi. Ali Qushchi. Men aytdim, Ali Qushchi mana shu yerdan ketgan. U kishi 1420-yillardan boshlab falon davrgacha to Mirzo Ulug'bek hazratlarini mana qatl qilganlaricha u kishi bu yerda asosiy mudarrislardan bo'lgan. Ilm bizdan sizlarga ketgan deb hazillashdim-da. Albatta bu hazilda muayyan adolat, haqiqat bor. O'zbekiston Fanlar Akademiyasining Sharqshunoslik institutida saqlanayotgan Mirzo Ulug'bekni madrasasini tugatgan Balxdan kelgan bir yigitni diplomi saqlanadi. Diplomga xat va kirish qismini mashhur olim Qozizoda Rumiy yozgan. Mana hozir ham biz talabalarimizga bitirgan paytida qaysi fanlarni o'qiganligi haqidagi ilova qilib diplomga qo'shib beramiz. Mana shu an'ana ham men nazarimda Mirzo Ulug'bekdan bizga meros qolgan. Istaymizmi, istamaymizmi, bu 600 yil ichida bu ta'lim maskanidagi shakllangan an'analar shu davrgacha yetib keldi. Birinchi eng asosiy an'analardan biri ustoz shogirdlik. Shuning atrofida juda katta yirik olimlar bo'lgan, shu yirik olimlarning o'zini shogirdlari bo'lgan. Ya'ni talabalar bilan yakka tartibda ishlash hukm surgan bo'lgan u paytdagi mana O'zbekistonda joylashgan madrasalarda. Ikkinchi juda muhim narsa mana manbalarga qaraganda bu yerda mudarrislari, shu jumladan Ulug'bek hazratlarining o'zlari talabalardan bilimni mustaqil izlashni talab qilganlar. U kishi aytganlarki, mana mudarrislaringiz shu fanni, shu ilmni asosiy yo'nalishini sizlarga beradi. Lekin sizlar ilm egasi bo'lmoqchi bo'lsalaringiz, mudarrisni 1 soatlik, 2 soatlik ma'ruzasidan, darsdan keyin o'zlaringiz o'tirib mustaqil mutolaa qilishlaringiz kerak degan g'oya shu yerdan ketgan albatta. Madrasalarda adabiyot ilmi o'ziga xos tarzda o'rganilgan. Ochiq aytish kerak. Madrasada bir yilgina tahsil olgan talaba Navoiyni g'azalini lug'atga qaramay to'g'ridan to'g'ri tahlil qilib bera oladigan kuchga ega bo'lgan. Madrasalarda eng kerakli adabiyotni sir asrorlarini ochadigan kalitlarni o'rgatgan. Qanday qilib asarni o'qish kerakligini o'rgatgan. Tahlil qilish kerakligini o'rgatgan. Sharh qilishni o'rgatgan. Mana bitta misol. Bitta ko'z so'zi Navoiyni lug'atida 30 dan ortiq o'rinda uchraydi. Endi tasavvur qiling. Agar talabamiz o'sha sharqona o'qitish metodidan bexabar bo'la turib, Navoiyni g'azalini tahlil qiladigan bo'lsa, o'sha 30 ta ko'z so'zini bilmagan bola qanday qilib Navoiyni qora ko'zim g'azalini sizga tahlil qilib bera oladi? Aslida Navoiyni shaxsan o'zi nima demoqchi bo'lgan? Mana shu sir asrorlarni ochadigan
açıkış kalitlerini madrasa o'rgatgan. Ben o'ylaymanki, bana şu maziyge kaytıp, özümüzde şarkona okutuşlarını bugün hayatta kaytarsak, fakat faydadan halı bu meydan. Yıllar devamında Ali talimdeki özgârişler, Ali talimdeki boyağı izlenişler, hamması bir faktiski netice vermesen kendi de beyti varışımıza mümkün. Çünkü bizler metodik izledik. Kanday kıtırın, kanday kıtırın. Yaşlarımızda talim, yaşlarımızda talim terbiye verişimiz gerek. Ve bizler maneviyat verişimiz gerek degen soru bilen hemme başını uçlap durdu. Okul ricaları o halde bu halde tüzüldü. Lekin bizler ahir geçe yetalmadık. Germaniya modeliga karadık, Avrupa modeliga karadık. Lekin mana bu Ulug'bek akademiyasida, Ulug'bek tashkil qilgan madrasada eng birinchi ta'lim tarbiyaning sharqona usullari, xalqimizga xos bo'lgan sharqona usullari haqida nima qilgan ular bosh qatirdi. Ana endi biz o'sha Ulug'bek akademiyasining varisi sifatida Samarqand Davlat Universiteti menimcha o'z hayotini boshlaydi. Bu degani respublikamizdagi hamma universitet ana shu bobolarimiz boshlagan yo'ldan ketamizda, xudo xolasa o'shalardek bir xalqqa xizmat qilamiz degan umiddaman. Endi yana bitta masala bor, biroz tarixchilar, olimlarda biroz e'tirozga o'xshash fikrlar bo'ldi. Bu g'oya bugun paydo bo'lmagan. 2002-yillarda hozirgi rektorimiz Rustam Xolmurodov rahbarligida bu tashabbus ko'tarilgan edi. Mana shu tashabbus tufayli juda ko'p matbuotda maqolalar e'lon qilindi. O'zbekiston televideniyasida ko'rsatuvlar olindi. Hujjatli filmlar olindi. Lekin nimadir sabab bilan bu g'oya o'sha paytlarda amalga oshmay qoldi. Endi yana bir tomoni shundaki, o'sha paytdagi e'tirozlardan ba'zilariga men bir guvoh sifatida aytmoqchiman. Endi biz yaxshi bilamiz, Samarqand Davlat Universitetining ochilish yili bilan Mirzo Ulug'bek madrasasining yopilish yili o'rtasida 7 yillik tanaffus bor. O'sha e'tiroz aslında mana shu 7 yil haqida edi. Endi mana shu 7 yilni qoplaydigan yana ba'zi bir asoslar bor. Bu asoslardan eng birinchisi madrasani yopilishi haqida, faoliyatini to'xtatish haqida, na shuralar davrida, na chorizm davrida bironta farmon yoki qaror e'lon qilinmagan. Men YouTube manbalarini ko'rishga harakat qildim. To'g'rirog'i meni ko'zim tushmadi shunday hujjatga. Samarqandliklar juda yaxshi biladi, Siyob bozoriga qarab ketadigan Toshkent ko'chasi bor. Ancha ko'chadagi joylashgan savdo rastalari barchalari o'sha 15-16 asrlarda ularga vaqf mulk sifatida mana shu madrasalarga qarash berilgan. Ulug'bek madrasasi o'sha 1908-yilda ma'lum bir miqdorda xarobaga uchrab kelganidan keyin ularni talabalarni Sherdor madrasasiga ko'chiriladi. Demak, mana shu Ulug'bek madrasasidagi o'tgan talabalarni mana shu 20-yilda tugatildi deganiga men uncha ko'p qo'shilmayman, sababi vaqf mulklari tugatilmagan. Ular hali borib 30-yillar boshiga tugatiladi. Shu bilan bog'liq bo'lgan jarayonlardan yana bittasi universitetlarda, madrasalarda dini va dunyoviy bilimlarni o'qitish degan masala edi. Albatta, hozirgi kunda ham Yevropadagi aksariyat qadim davrda vujudga kelgan universitetlar o'zining yoshini belgilashda bevosita o'zlari birinchi marta tashkil topgan o'sha cherkov maktablaridan boshlab o'zlarining yoshini belgilashga harakat qilishadi va o'shani umumiy yoshga qo'shishadi. Ulug'bek madrasasida ham diniy bilimlar albatta o'qitilgan. Bu o'sha davr mafkurasi nuqtai nazardan edi-da. Albatta buni hisobga olish kerak. Bir söz bilan xulosa qiladigan bo'lsak, 1920-yilda 21-sentyabrda tashkil topgan Mirzo Ulug'bek madrasasi turli yillardagi ijtimoiy siyosiy jarayonlardan o'tib kelib 1920-yilgacha faoliyat ko'rsatdi va u Samarqand Davlat Universitetining vujudga kelishi natijasida o'zining faoliyatini yana qayta davom ettirdi deb turib xulosa qilish mumkin. Buni hech inkor qilib bo'lmaydi. Bu jihati bo'ladigan bo'lsa, endi yana bir masala bor. Mana yangi ochilgan universitet uchun tabiiyki darsliklar kerak, o'quv qo'llanmalar kerak, yoki bo'lmasa talabalarga kerakli bo'lgan ma'ruzalarni o'qiydigan olimlar kerak edi. Tabiiyki o'sha paytda mana ta'kidladim, oliy ma'lumotli bo'lmagandan keyin
Bana şu Abdurov Fitratlar 27. yılda madrasanın diplomu bilen gelip Samarkand Devlet Üniversitesi'nin de açılışında faaliyet başlayan. Yani de en ser maksul icadı hem Fitratla Samarkand bilen bağlı. Mesela haklı soru tuğladı da nema uçun adabiyat kaydaları hakkıdaki derslik, aruz hakkıdaki derslik ya ki bu mesela badi sanatlarına ait bulgen dersliklerini Abdurov Fitrat Samarkand'da yarattı. Ana şu dersliklerini diğerle hamması madrasada asosiy ders sıfatıda o'rganilgan. Ana şularını yangi paydo bo'lgan üniversitetga ham zarur ekanligini o'sha olimlar o'shanda ham bilgan. Şu bois mana şu auditoriyalarda o'zi yaratgan derslik qo'llanmalar asosida ma'ruzalar o'qigan. Endi bitta narsani e'tirof etish kerak. Har qalay auditoriyaga kirib ta'lim bergan, madrasa ko'rgan mudarrislar tabiiyki madrasada olgan ilmlarini talabaga bermagan degan kafolatni hech kim bera olmaydi. U auditoriya o'sha katta-katta ilmlarning ijobiy tomonlarini, yuksak jihatlarini imkon qadar ochib berishga harakat qilgan. Buni hech inkor qilib bo'lmaydi. Endi ikkinchi bir masala shundaki, hozir biz o'sha fanlarni aksariyatini zamonaviy tarzda bütün texnikayu, bütün imkoniyatlar darajasida biz hozir talabalarga beryapmiz shuni. Bugungi kunda Samarqand Davlat Universiteti biologiya fakultetida juda ko'p o'quv laboratoriya ishlari olib boriladi. Juda ham ko'p fanlarda, masalan, biokimiya, genetika, fiziologiya, odam va hayvonlar fiziologiyasi, genomika asoslari, bioinformatika biotexnologiya fanlaridan bizlar laboratoriya tadqiqot ishlarini olib boramiz talabalar bilan birgalikda. Laboratoriya xonalari juda yaxshi jihozlangan, zamonaviy asbob-uskunalar olingan. Bu asbob-uskunalar Germaniya davlatida ishlab chiqilgan bo'lib, avval masalan ko'pgina laboratoriya ishlari sifat reaksiyalarga qaratilgan bo'lsa, bugungi kunda biz miqdor reaksiyalarni o'tkaza olamiz. Demak, genotip strukturasini o'rgana olamiz. Eukaryotla, prokaryotla gen tuzulishini o'rgana olamiz. Ularni bazaga kirgizish, bazalar ma'lumoti bilan tanishtiramiz. Samarqand Davlat Universiteti tarkibida yangi agrobiotexnologiyalar va oziq-ovqat xavfsizligi fakulteti va shu yo'nalishga ixtisoslashgan agrobiotexnologiyalar texnikumi tashkil etildi. Bu fakultetda yuqorida qayd etilgan zamonaviy ilm-fan yutuqlari, ayniqsa biotexnologiya yutuqlarining keng joriy qilinishi orqali yangi agrar ta'lim tizimi yo'lga qo'yiladi. Va bu ta'lim tizimida yangi avlod vakillari, ya'ni yangi oliy ma'lumotli agronom mutaxassislar tayyorlanadi. Bu vazifani amalga oshirish uchun mana shunda yangi avlod vakillarini yetishtirib tayyorlash uchun Samarqand Davlat Universiteti jamoasi qishloq xo'jaligi taraqqiy etgan xorijiy mamlakatlarning nufuzli xalqaro universitetlari bilan yaqindan hamkorlik qiladi. Fakultetda ta'lim tizimini o'quv jarayonlarini tashkil etishda Italiyaning Bologna universiteti, Amerika Qo'shma Shtatlarining Nevada universitetlari, shuningdek Turkiyaning Anqara universiteti va Rossiyaning Belgorod universitetlari bilan fakultetning ta'lim tizimi o'quv jarayonlari hamkorlikda tashkil etiladi. Qolaversa, mintaqamizda faoliyat olib borayotgan xalqaro ilmiy markazlar, jumladan IKARDA va IKBA xalqaro markazlari va ularning yetuk mutaxassislari bilan hamkorlikda o'quv jarayonlari, u yerdagi ilmiy faoliyat yo'lga qo'yiladi. Fakultetdagi o'quv jarayonining amaliyot bilan uzviy bog'liqligini ta'minlash maqsadida mintaqamizda faoliyat ko'rsatayotgan agroklasterlar va yirik qishloq xo'jalik kooperatsiyalari bilan ham birgalikda ishlar olib boriladi, chunki bu narsa o'quv jarayonining amaliyot bilan bog'liqligini ta'minlaydi. 2020-2021 o'quv yilida fakultetda mevachilik va uzumchilik, o'simliklarni himoya qilish, agrokimyo va agrotuproqshunoslik, issiqxona xo'jaligini tashkil etish va yuritish, dorivor o'simliklarni qayta ishlash texnologiyalar yo'nalishlarida malakali mutaxassislar tayyorlanadi. Bu mutaxassislar yaqin kelajakda mintaqamizdagi agrar sohada mavjud bo'lgan o'sha muammolarni, shu muammolarning yechimini topishga va mana shu tizimni kelajakda barqaror rivojlantirishda xizmat qiladigan malakali agronom, oliy ma'lumotli agronom mutaxassislar bo'lib yetishadi.
kolleksiya, ya'ni hasharotlar kolleksiyamiz bor. Shu kolleksiyadan namunalar muzeyga qo'yilgan. Sport yangilanib turish kerak. Yopiq qozonda nuqul O'zbekiston doirasida biz bir-birimizga mutaxassis tayyorlayversak, rivojlanish bo'lmaydi. Innovatsion oldinga qarash bo'lmaydi. Men Yapon bilan ham ilm egasini almashtirishim kerak, u yerda tayyorlashim kerak. Xitoy bilan ham, Koreys bilan ham, Hindu bilan ham kechirasiz, Turk bilan ham, Yevropadagi mamlakatlar bilan Amerikadan ilm u yoqqa doktoranturaga yuborib, bu yoqqa doktoranturaga yuborib Ularda 2 yil, 3 yil o'tirgan ballarimiz berga qaytib kelsa, boshqa ilmiy muhitdan kelsa, boshqa uslubiyatdan kelsa, turli xil men hozircha ko'rmayotgan laboratoriyalarda o'rganib kelsa, yangi nafas olib kelsa, u menga yangi genofondga asos solgan bo'ladi. Ana shu o'zimniki ham rivojlanadi. Mana shu konglomeratsiya asosida Şu integratsiya asosida tuziladigan universitetlar kuchli universitetlar bo'ladi. Chunki biz dunyo universitetlarini misolda ko'ryapmiz. Mana Oxfordga, Cambridgega borsangiz ham nima? Bu yerda Afg'ondan kelgan professor, Irondan kelgan professor, Arabistondan kelgan professor, Xitoyda professori qaramaydi ular. Skandinaviyadan kelgan professor mana shular hisobiga u yerda universitetlarni nufuzi juda baland. Eng yaxshi mutaxassislarni olib kelib tayyorlab, o'sha yerda hozir ishlatyaptilar. Samarqand davlat universiteti bugungi kunda jahonning nufuzli universitetlarining eng sarasi bilan hamkorlik shartnomalarini o'rnatgan. Bularni misol uchun keltirsam, bu dunyoga mashhur
Fransa'nın Sorbonne Paris bir üniversitesi, İtalya'nın Bologna Üniversitesi, Almanya'nın München, Japonya'nın Nagoya, İspanya'nın Sorbonne, Hindistan'ın Delhi ve Jawaharlal Nehru Üniversitesi ve bir qator Amerika Birleşik Devletleri'nin zamonaviy ve boy tarihga ega üniversitesi ile 80'dan ortiq hamkorlik shartnomalarini imzolab turli yo'nalishlarda ishlar olib borilyapti. Hamkorliklarning natijasi bo'laroq 2 yil davomida Samarqand Davlat Universitetida alohida fakultet, xalqaro ta'lim dasturlar fakulteti shakllanib kelmoqda. Bu fakultetimiz qoshida bakalavr va magistr talabalarimiz uchun turli kurs diplom yo'nalishdagi dasturlar amalga oshirilyapti. O'rta Osiyo tarixi, Ipak yo'li tarixi, Xitoy Sian universiteti bilan birgalikda, Hindistonning Oligarx Muslim universiteti bilan birgalikda magistrlarimiz uchun geoinformatika bo'yicha, Rossiyaning Stankin Daskovsozlik universiteti bilan birgalikda mexanika, materialshunoslik fanlari bilan va shu kabi bir qator Janubiy Koreya, Germaniya, Ispaniya Amerika Qo'shma Shtatlari bilan qariyb 250-300 ta talaba mana shu ta'lim tizimiga qabul qilingan. Va bu albatta rejalarimizni davom ettirishni biz qo'yaramiz va yana yangi yurtimiz uchun kerak bo'lgan fanlar aro va texnikaga boy ilmiy sifatdan tizimi yuqori bo'lgan yo'nalishlarda kadrlar tayyorlashini aynan mana shu nufuzli universitetlar qo'shida tayyorlashga rejalashtirganmiz. Samarqand Davlat Universiteti dünyadagi men bilgan oliy o'quv dargohlari orasida o'z sha'ni va nufuziga ega bo'lgan universitet hisoblanadi. Uning shonli tarixi bor, ulug' o'tmish esa yorqin kelajak garovi. Ayniqsa keyingi qator yillar mobaynida universitetning xalqaro aloqalar sohasida xorijiy o'quv dargohlari bilan hamkorlik munosabatlarining yaxshilanayotgani, munosabatlar miqyosi kengayib borayotgani tahsinga sazovor. Mening 1 yildan beri mana shu muqaddas dargohga kelib, ingliz tili kafedrasida xizmat qilayotganim ham shu kabi hamkorliklar mahsuli aslida. Men bundan mamnunman, chunki sir emas, Samarqand Sharq va G'arbda o'z nomi bilan mashhur. Qadimda ham, hozirda ham bu joyga kelishni, tarixiy obidalari, diqqatga sazovor joylarni sayohat qilishni butun dunyo ahli orzu qiladi. Aytish joizki, Samarqand zamini umuman Markaziy Osiyo mintaqasi, Abu Rayhon Beruniy, Abu Ali ibn Sino, Xorazmiy, Zamaxshariy singari alloma zotlari bilan jahon sivilizatsiyasiga katta hissa qo'shgan. Shuning uchun ham ilm ahllari bu tomonga hamisha hurmat ko'zi bilan qarab, katta bir ishtiyoq bilan talpinib keladilar. Shu mavzuda gap ketganda 15 asrning yirik davlat arbobi, falakshunos olim Mirzo Ulug'bek haqida. U tartib bergan yulduzlar jadvali haqida to'xtalmaslikning iloji yo'q. Uning astronomiya sohasidagi ilmiy tadqiqotlari o'ta asosli va aniqligi bilan hozirga qadar olimlarni hayratga solib keladi. O'rta asrlarda bunday natijaga erishish faqat bir narsadan dalolat beradi. Demak, o'sha davrlarda Samarqand ilm-fanning yuksak cho'qqilariga erishgan, Ulug'bek singari zotlarni kamolga yetkazgan ma'rifat maskani bo'lgan. Biz hozir siz bilan muloqot olib borayotgan joy yaqinda o'z faoliyatini boshlagan Xalqaro ta'lim dasturlari fakultetining Konfutsiy markazi nomi bilan yuritib kelinayotgan maydonidir. Qarang, qanchalar muhtasham va maftunkor. U talaba yoshlarining sevimli maskanlaridan biriga aylanib ulgurdi. Hozirgi pandemiya sharoitida huvullab qolgan bu maydon boshqa paytlari ilmga chanqoq yoshlar bilan gavjum bo'ladi. Mustaqil dars qilish, biror bir mavzuda bahs munozara olib borish uchun bunda barcha sharoitlar muhayyo qilingan. Ayniqsa xalqaro ta'lim dasturlari fakultetining faoliyati yaqin kelajakda o'z samarasini beradi. O'ylaymanki, buyuk ipak yo'li xalqlarni xalqlar, mamlakatlarni mamlakatlar bilan bog'lab, umum insoniyatning ravnaqiga xizmat qilgani kabi, xalqaro aloqalar bugun ham umum bashariyat manfaatlariga xizmat qiladi. Samarqand Davlat Universiteti ilmiy pedagogik jamoasi bir necha 10 yillardan beri ajoyib bir g'oyani amalga oshirish orzusi bilan yashab keladi. Bugun nihoyat ana shu maqsadga erishish ostonasida universitetning 600 yilligini nishonlash arafasida turishibdi. U Xademay Mirzo Ulug'bek madrasai oliyasining vorisi sifatida talqin qilina boshlaydi. Bu mening nazarimda tarixiy haqiqatning tiklanishi barobarida kelajak avlodlar kamolida ham daxldorlik kasb etadi.
Bu tizim albatta kısmen Samarkand Davlat Üniversitesi'nde ta'lim berish bilan va ikinci kısmını o'sha hamkor üniversitet bazasida tayyorlashga erishiladi. Bundan bizlar qisqa vaqt ichida yutuq malakali kadrları tayyorlashga erishamiz va kelgusida shu kadrlar qisman bizlarni universitetimizda professor o'qituvchi bo'lib faoliyat ko'rsatsa, ikkinchi yarmi ularni bevosita ishlab chiqarishga borib, o'sha yangi texnologiyalar asosida, yangi bilimlar asosida yurtimizga kerak bo'lgan sanoat va iqtisodiy korxonalarni boshqarishga o'z hissalarini qo'shadilar. Va bir vaqt o'zida ikki universitetning diplomini olib, kelgusida o'qishini, faoliyatini mana shu ikki diplomdan davom ettirishi mumkin bo'ladi. Va bu chorada yana bir narsani ma'lumot bilan aytib o'tishim kerak. Kuniga bizlarga bir nechta talabalardan murojaatlar kelyapti. Samarqand Davlat Universitetiga kelib o'qishni istagini bildirayotgan talabalar soni ko'paymoqda. Bular uchun ham Samarqand Davlat Universitetida alohida sharoitlar yaratilgan. Keladigan xorijiy talabalar uchun alohida mehmonxona tizimida shakllantirilgan o'qish onlayn tizimlar orqali o'tkaziladi va o'ylaymanki, mana shu yo'nalishda ham, ya'ni universitet professor o'qituvchilari xorijiy talabalarga bilim berishlari ham kengayadi. Ushbu muzey geografiya va ekologiya fakulteti tarkibidagi geologiya muzeyi deb nomlanadi. Muzeyimiz asosan ikki qismdan iborat. Birinchi qismimiz bu paleontologiya qismi, ikkinchi qismimiz mineralogiya qismi deb nomlanadi. Dastlabki shakllanish tarixiga ozginagina e'tibor beradigan bo'lsak, geografiya fakulteti shakllanishi 1934-yilga borib taqaladigan bo'lsa, ushbu muzeyimiz 1967-yilda shakllantirilgan. Muzeyning hozirgi holatiga kelguncha shu fakultetda juda ko'p ustozlarimiz, olimlarimiz ishtirok etganki, ularning har bittasi mana shu eksponatlarimiz to'planishida o'zining albatta ozmi ko'pmi hissasi bor deyishimiz mumkin. Muzeyda bugungi kunda 3000 dan ziyod eksponatimiz bor. Ushbu muzeydagi eksponatlarimiz har bittasi butun dunyo hududlaridan olib kelingan deyishimiz mumkin. Chunki bizning geograflarimiz amaliyotlarga chiqqan paytlarida va o'sha yerdan topilgan har xil topilmalarni olib kelib, taqdimot o'tkazib, shu yerdagi tadqiqotlarni olib borgan paytda topilgan elementlarni asta-sekinlik bilan shu yerda to'plashni davom etkizgan. Natijada ko'rib turganingiz juda katta miqdordagi baza to'plangan deyishimiz mumkin. Bundan tashqari Moskva davlat universiteti, avvalgi Leningrad, hozirgi Sankt-Peterburgdan yuborilgan juda ko'p olimlarimiz tomonidan yuborilgan eksponatlar ham borki, ular ushbu muzeyimizning boyishiga, rivojlanishiga, taraqqiy etishiga juda katta xizmat ko'rsatgan. Kelajakda ushbu yo'nalishimizning, geografiya yo'nalishimizning, gidrometeorologiya yo'nalishimizning va yaqindagina bizlarga qabul qilingan geologiya yo'nalishimizning eng asosiy aytishimiz mumkinki, ta'lim oladigan va shu yerdan ma'lumot oladigan bir manbalardan, asosiy o'quv obyektlaridan biri bo'lib qoladi deb o'ylayman. 600 yildek e'lon qilgan bilan meni bir joyim o'zgarib qolmasa kerak deb o'ylayman. Lekin hozir o'qish bilan band bo'lgan, maktabda o'qiyotgan, bog'cha tarbiyasini olayotgan, oliy o'quv yurtlarida o'qiyotgan talabalarimizga tarixiy haqiqatni bizga ko'rsatishimiz kerak. Ular qaysi negizda, qaysi poydevorda yashayotganligini ko'rish kerak. Mana biron yil burun shu jumladan Samarqandga ham Aziz Sanjar degan Nobel mukofotining laureati kelib ketdilar. U kishi asli kelib chiqishlari Turkiy, Istanbul universitetini bitirib ilm qilishga Amerikaga ketib qolgan. O'sha yerda juda katta ilm qilgan. Onkologiya sohasida katta ixtiro qilib, menimcha 16-mi, 15-yilda Nobel mukofotining sovrindori bo'lgan. Shu bir kun Samarqandda mehmon bo'ldilar. Keyin endi u kishi bilan biroz turkcha gaplashamiz, inglizcha asli tillari u kishini. Menga aytdilarki, mutaxassislarni chaqirsalaringiz, men bir 4-5 slayd ko'rsatmoqchiman, kichkina ma'ruza qilmoqchiman dedilar. Xursand bo'ldik bizlar. Keyin bir 25-30 ximiya biologiya sohasida mutaxassislarni chaqirdim. Endi u kishining ixtirosi ximiya biologiya, kimyoviy biologiya yo'nalishida. Shular kerak bo'lsa kerak deb shularni chaqirdim men. Ki o'tiribmiz, yaxshi-yaxshi olimlarimiz bor. O'sha birinchi slaydni ko'rsatdilar. Birinchi slayd Registon maydonini ko'rsatdilar menga. Endi menga Amerikadan kelib turk Registon maydonini ko'rsatyapti. Bu dedilar Turkiy xalqlarini ilm, ta'lim
brendi dediler, bilgisi dediler, nişonası dediler. Bir talim uçağı bugün dediler, kadında. Hayrol. İkinci slayt çıktı. İkinci slaytta beni babalarım, Al-Khorazmi, İbn Sina, Biruni, Farhani, Vahakaza, Ulubek, Al-Khushu. Şu yerde talim alıp ilim kıyken, dünya tanıyken ilim egeleri dediler. Kiyin ne mi oldu sizlerge deyken savaldı bir buçumanda. Men köp yıldan beri arzu kılaman Özbekistan'a gelişke, şu cümleden Samarkand'a ki fikrim var ki yaşlarınızda talim terbiyesini miyarge keltirseleriz kadimgi obruy, kadimgi itibar, kadimgi nüfus bu yurtga qaytib keladi çünkü bir de şunaqa imkoniyat var. Damla mana hozir suhbat davomida bu yo'nalishdagi ishlar qariyb 20 yildan beri davom etayotganini aytdingiz. Men ikkita savol bermoqchi edim. Birinchisi, mana shu yangilikni O'zbekiston ilmiy jamoatchiligi qanday qabul qildi va qanday munosabat bildirdi va xulosa sifatida bir savol bermoqchi edimki, mana shu e'tirofni endi yuzaga chiqarish uchun birinchi galdagi tashkiliy vazifalar nimalardan iborat bo'lib turibdi? Endi mana o'tgan 20 yil ichida ro'znomalarimizda, jurnallarda türlü xil maqolalar e'lon qilindi. Nafaqat Samarqand universitetini ilim ahli, Toshkandagi katta ilim egalari, Buxoro, Qo'qon, boshqa shaharlarimiz biz ular haqida hisobot bergan edik. Bundan tashqari o'tgan 2 yil mobaynida O'zbekistonning tarix instituti bilan hamkorlikda bir grant doirasida tadqiqotlar ham o'tkazildi. O grant tadqiqotlarining hisoboti ham, xulosasi ham aynan shu narsadan, hozir takrorlab o'tirmayman, shu xulosaga keldik. Shuncha men o'ylaymanki, umuman jamoatchilik bu fikrni qo'llashga tayyor bo'lsa kerak deb o'ylayman, muayyan darajada. Endi biz nima qilmoqchimiz mana shu kunlarda? 16-17 iyulda onlayn tarzda xalqaro konferensiya o'tkazamiz. 30dan ziyod mamlakatlarning vakillari unda ishtirok qiladi. Biz ularning fikrlarini mana keyingi bir yildan beri taxminan olib yuribmiz. Shunaqa yig'in bo'lsa, konferensiya bo'lsa kelaslarmi deb aytib yurgan edik. Mana endi kelish imkoniyati bo'lmayapti. Pandemiya karantin munosabati bilan ular hammasi onlayn muloqotda ishtirok qilishga rozilik bildirgan. 16-da xorijiy mamlakatlardagi universitet vakillari bilan 17-da o'zimizning O'zbekistonni ilm ahli bilan konferensiya o'tkaziladi. Bundan tashqari maxsus bir kitob tayyorlayapmiz. O'zbekistonda oliy ta'lim tarixiga bag'ishlangan. U kengroq bo'ladi. Ulug'bek madrasasi Samarqand oliy ta'limlardan tashqari umuman O'zbekistonda oliy ta'lim tarixiga muayyan darajada bag'ishlangan bo'ladi. O'tgan tarixda Samarqand universitetini hissasi, mutaxassislar tayyorlash bo'yicha va albatta yakuniy tadbirimiz xudo nasib qilsa 21 sentyabrga mo'ljallaganmiz. Agarda yo'llar ochilsa, mehmonlarni ishtirokini istardik, bizlar taklif qilamiz. O'sha 30-30dan ziyod mamlakatlarning vakillari kelaman deb ixtiyor bildirganlar, rozilik berganlar. Agarda kelish nasib qilmagan bo'lsa, uni ham onlayn shaklda o'tkazib, bu yerda o'zimiz o'zbekistonlik mehmonlar bilan o'tkazish tarafini ko'rganmiz. Va umuman kelgusi yildan boshlab 21 sentyabr Samarqand davlat universiteti kuni bo'ladi. O'sha kuni bizda o'qish bo'lmaydi, talabalar bayram qiladi. Universitet xiyobonida turli xil tadbirlar o'tkazamiz.
Ana bu anana dünyanın ko'p katta universitetlarida bor, ularning o'zining kuni bor. Bayram kuni bor. O'sha kuni o'qish bo'lmaydi. Turli xil to'garaklarga yozilish bo'ladi. Musiqaviy tadbirlar bo'ladi, teatrlar qo'yadi bular, suhbatlar qiladi, davra suhbatlar qiladi. Ayrim hamkor universitetlardan me'morchilikka talabalarni chaqiradilar. Ruhan yaqinlashuv jarayoni kechadi. Ha, bu juda ham yaxshi tadbirlar o'tadi dunyo universitetlarida. Biz mana O'zbekistonda shunaqa an'anani shu Mirzo Ulug'bek davriga bog'lab boshlamoqchimiz. Xudo nasib qilsa. Rahmat Rustam aka, mana shu yangilik, bu xush xabar albatta Madaniyat va Ma'rifat telekanali ijodkorlarining ham doimiy diqqat markazida bo'ladi. Bu yo'nalishdagi har bir bosilgan qadamni biz o'z navbatda ijodiy guruhlarimiz bilan birgalikda tasvirga olib, tomoshabinlarga yetkazib, jamoatchilik fikrini uyg'otishda, rivojlantirishda hissa qo'shishga harakat qilamiz. Suhbatingiz uchun rahmat, salomat bo'ling.